Hammaga assalomu alaykum, xayrli kun azizlarim. Mana bu go'zallikni qarang. Buni kechasi adajonimiz ishdan so'ng menga sovg'a qildilar. Juda xursand bo'ldim. Sababi 15 may kuni to'yimizga 4 yil bo'libdi. Mana ozgina yodimdan ko'tarilibdi, lekin adajonisini eslardi ekan. Juda ham xursand bo'ldim. Juda ham xursand bo'ldim. Mana sevimli gullarim o'rtoqlar. Kattakon rahmat adasi. Sağ bo'ling baxtimizga. Umringiz uzoq, tan joningiz sog' bo'lsin. Muhabbatimiz, chin taqdirimiz abadiy bo'lsin. Allohim yomon ko'zlardan asrasin. İki dunyoda ham birgalikda jannatlarda birgalikda bo'lishlik nasib etsin. Hammamizga shunaqangi chin taqdir, chin muhabbatlar nasib etsin o'rtoqlar. Nimaga o'xshayapti bolajonim? Bu Rafael buni dardida bolajonim. Bolajonim, bu nima bu? Shunaqa gaplar o'rtoqlar. Qayerda yashaysiz? Hozir.